ukrainadagi urushda front bir necha oydan buyon boshi berk ko'chaga kirib qolgan bo'lsa-da, ukrainlar diversion harakatlar va alohida operatsiyalarni to'xtatmayapti rossiyaning chegara yaqinidagi neft zavodlariga dron bilan hujumlarga zo'r bergan ukraina uchuvchisiz qurilmalari oz emas ko'p emas naq tataristongacha yetib bordi agar dronlar ukrainaning rossiyaga eng yaqin chegarasidan turib uchirilgan bo'lsa ham tataristonga yetib borish uchun kamida 1200 kilometr masofani bosib o'tgan seshanba kuni tongda pilotsiz uchish apparatlari urush boshlanganidan buyon ilk bor tatariston hududiga qadar yetib borib yelabuga hamda nijniкamskda joylashgan korxonalarga hujum qildi ommaviy axborot vositalari ma'lumotiga ko'ra bu yerda ukrainaga hujum qilishda qo'llanlayotgan dronlar yig'iladi reuters ma'lumotiga ko'ra tataristonning нижнекамсk shahrida tat neft kompaniyasining taniko neftni qayta ishlash zavodidagi avt yetti neftni birlamchi qayta ishlash qurilmasiga ham dron hujum qilgan agentlikning aniqlik kiritishicha zavod yiliga o'n yetti million tonnadan ortiq neft mahsuloti ishlab chiqaradi va uning yarmi aynan hujumga uchragan qurilma hissasiga to'g'ri keladi ijtimoiy tarmoqlarda zarba oqibatlari aks etgan kadrlar tarqalgan joriy yil boshidan buyon ukraina dronlari ko'p marta rossiyadagi neftni qayta ishlash zavodlariga hujum qildi ommaviy axborot vositalari ma'lumotiga ko'ra bu yonilg'i ishlab chiqarish qisqarishiga ge olib kelgan yelabugada dronlar alabuga erkin iqtisodiy zona hududiga hujum qilgan hudud telegram kanali ma'lumotiga ko'ra mahalliy vaqt bilan soat 05:45 da ikkita dron go'yoki yotoqxona hududiga zarba bergan ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolarga ko'ra samolyot tipidagi dron sanoat binosiga sho'ng'igan shundan keyin kuchli portlash ro'y bergan yagona navbatchi dispetcherlik xizmati rbk nashriga jarohatlanganlar soni 12 nafarga yetgani ularning barchasi alabuga politex kolleji talabalari bo'lganini xabar qilgan ria novostiga ko'ra zarba oqibatida jabr ko'rganlar orasida rossiya fuqarolaridan tashqari qirg'iziston kongo shri lanka zimbabve ruanda janubiy sudan nigeriya va keniya fuqarolari ham bo'lgan ommaviy axborot vositalari ma'lumotiga ko'ra alabuga erkin iqtisodiy zonasi hududida rossiya muntazam ravishda ukraina hududlariga hujum qilishda foydalanadigan shahed tipidagi kamikadze dronlar ishlab chiqariladigan zavod joylashgan mustaqil jurnalistlar o'tkazgan surishtiruvda tasdiqlanishicha erkin iqtisodiy zonadagi zavodda kamikadze dronlarni yig'ishga alabuga politexn kolleji talabalari ham jalb etilgan aynan dronlarni yig'ish zavodiga hujum qilingani haqida rbk ukraina ham o'z manbasiga asoslanib xabar qildi nashr suhbatdoshi ma'lum qilishicha ishlab chiqarish quvvatida jiddiy vayrongarchilikka ke olib kelgan hujum ukraina mudofaa vazirligi bosh razvedka boshqarmasi tomonidan amalga oshirilgan 2023 yil avgustda amerika nashrlari xususan Washington post elabugada eron modelidagi kamikadze dronlari ommaviy ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish rejalashtirilgani haqida xabar qilgandi ikki ming yigirma uchinchi yil fevralda valstreet journal gazetasi ashga ittifoqchi bo'lgan davlatlardan birining shaxsi sir qolishini so'ragan rasmiysiga tayanib moskva va tehron rossiyada ukrainadagi urush uchun kamida olti mingta dron ishlab chiqarishni rejalashtirgani haqida xabar tarqatgandim ukraina nashrlari yil boshidan buyon rossiyadagi sanoat obyektlari jumladan neftni qayta ishlash zavodlariga qilinayotgan hujumlar ortida ukraina razvedka boshqarmasi turgani haqida xabar berib keladi kiyev rasman zarbalarga aloqadorligi haqida ma'lum qilmagan ammo o'tgan haftada prezident volodimir zelenskiy washington post nashriga bergan intervyusida aqsh hukumati bunday hujumlarga salbiy reaksiya bildirishini aytib o'tgandi biz o'zimizning dronlardan foydalanmoqdamiz hech kim bizga buni qila olmasligimizni ayta olmaydi degan zelenskiy rossiya neftni qayta ishlash zavodlari o'qqa tutilishini ukrainada o'z energetika infratuzilmalarini rossiya zarbalaridan himoya qilish uchun havo hujumidan mudofaa vositalari yetarli emasligiga bog'lagan holda ukraina dronlari dasturiga aloqador manba cnn bilan suhbatda aytishicha katta masofaga harakatlanuvchi va kengroq imkoniyatlarga ega dronlar sun'iy intellekt yordamida uchirilayotgani dronlarga mo'ljal olish hamda qarshi ta'sir choralarini chetlab o'tishda yordam bermoqda tarmoqda tataristongacha yetib borgan ukraina dronlarining maksimal uchish masofasi sakkiz yuz kilometr ekani shu bois ular qozog'istondan turib uchirilgan degan taxmin tarqaldi qozog'iston tomoni bu mish mishlarga tezda munosabat bildirib ular hech qanday asosga ega emasligi bunday xabarlar qozog'istonni obro'sizlantirish uchun tarqatilayotganini ma'lum qildi ukraina raqamli transformatsiya vaziri Mikhail Fyodorovga ko'ra mamlakat injenerlari allaqachon 1000 kilometrdan uzoq masofaga uchib boradigan dronlarni yaratib bo'lgan